Avvalambor, assalomu alaykum. Qo'qon shahari Yangi bozor Tenka stansiyasidan video обзор qilyapmiz. 1105 traktorlarimizdan keldi, yangi partiyasidan, original variantidan keldi. Tanishtirib, ko'rsatib o'tamiz. Akkumulyatorlar, shu katta akkumulyatorlar qo'yilgan, starterlari katta. Дырка lari 1105, bloklariga mana 1105 yozilgan, o'yib, original variantda balonlari ham hamma joyi o'zgargan. Hop. Bundan oldingi kelgan partiyalarimizda ko'rish balonlari torayib kengaymasdi, паровоз lari mana torayib kengaygan variantda 1.20 gacha torayib kengayadi, 60, 70, hamma размер ga torayib kengaygan variantida. Insholari o'sha tepada joylashgan, original varianti tepada joylashgan, ko'rishlaring mumkin. Insholari ham original, сиденья lari ham to orqaga, oldinga yurib borib keladigan variantda. Rullari gidravlika, judayam yumshoq. Motorlari shu katta motor, расход lari 800 gramm qiladi. Антифриз li variantda. Komplektda nimalari bor sizlarning? Komplektda frezasi bo'ladi, ключ набор i bo'ladi и прицепной bo'ladi. Плуг i yo'q. Плуг i отдельный bo'ladi. Плуг i, bittalik плуг i 80 dollar, ikkitalik плуг i 100 dollar qilib beriladi. Traktorda o'zini narxiga keladigan bo'lsak, traktorda o'zini narxi 31,5 million so'm. Kelishtirib beriladi, ozmoz kami bor. Oddiy varianti bor, balon torayib kengaymaygani bor, 28 million 500 ming so'm unisi. Baloni torayib kengaymaydi. Ko'rishlik mumkin, паровоз qalin, бортовой ligidan. Ingichka паровоз ligidan emas. Taylari. Скорость lari shu 6 ta скорость bor, quyoncha toshbaqa. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlaring mumkin. 28,5 millionligi bor, 31,5 millionligi mana shunisi.